Bayramlar oldidan shahar ahliga kafolatli va arzon narxlarda qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berish an'anaga aylangan. Joriy yilning 10-dekabrdan 2020-yilning 1-yanvariga qadar O'zbekistonning barcha hududlarida yangi yil savdo yarmarkalari o'tkazilmoqda. Unda O'zbekiston fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi vakillari faol ishtirok etmoqda. Toshkent viloyatida ham yangi yil bayramini o'zgacha tarzda kutib olish uchun qizg'in hozirlik ko'rilmoqda. Shahar va tumanlarda, aholi gavjum joylarida tashkil etilgan savdo yarmarkalarida bayram dasturxoni uchun zarur mahsulotlar shartnoma asosida peshma-pesh keltirilmoqda. Bu Soliq tumanidagi savdo yarmarkasida 40 turdan ziyod chorvachilik, parandachilik, baliqchilik, qishloq xo'jalik hamda qandolachilik mahsulotlari bozordagi narxlarga nisbatan arzon narxlarda sotilishi ta'minlanyapti. 8 ta fermer xo'jaligi, 10 ta ishlab chiqarish korxona va 15 ta tadbirkorlar jalb qilingan bo'lib, aholiga arzon va sifatli mahsulotlar yetkazib berilmoqda. Bugungi kun holatiga 2500 kilo mol go'shti, 1200 kilo qo'y go'shti, 1500 kilo tovuq go'shti, 30 mingdan ortiq tuxum va boshqa qishloq xo'jalik mahsulotlari sotildi. Viloyat, shahar va tumanlaridagi bu yilgi bayram yarmarkasi uchun o'tgan yildagiga nisbatan ko'proq savdo rastalari ajratildi. Maqsad esa sarf xarajatlarni nisbatan tejash, mahsulot sifatini ta'minlash va aholiga zarur qulaylik yaratishga qaratilgan. Respublikamiz bo'ylab barcha hududlarda yangi yil bayrami arafasida arzonlashtirilgan oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari savdo yarmarkalarining tashkil etilishi xalqimiz uchun katta qulayliklar yaratmoqda. Bayram munosabati bilan Surxondaryo viloyatining barcha shahar va tuman markazlarida ham xuddi shunday savdo rastalari faoliyat ko'rsatyapti. Yarmarkalardan xaridorlar bayram sovg'alari va oziq-ovqat mahsulotlarini ancha arzonlashtirilgan holatda xarid qilishyapti. Termiz shahrida yangidan barpo etilgan Farovon massivida tashkil etilgan yarmarka ham ayni maqsadlarga xizmat qilmoqda. Xarid qilgan chiqqandim. Narxnova boshqa bozordagi narxnovaga nisbatan ancha arzonligini ko'rdim. Deyarli hamma narsa bor. Yarmarkada tushib, mana narxnovalarni ko'rib, mana bozorlik qilyapmiz. Mana shu yarmarkada har kuni kelib xalqimiz savdo qilishmoqda. Termiz shahridagi yangi yil archasi o'rnatilgan markaziy maydonda ham joriy yilning 10-dekabr sanasidan boshlab yangi yil yarmarkasi tashkil etildi. Unda bayram sovg'alari hamda oziq-ovqat mahsulotlari arzonlashtirilgan narxlarda sotilmoqda. Yarmarkalar ochilgan mana, hamma narsa bor, arzon. Bu kabi arzonlashtirilgan savdo yarmarkalaridan ayniqsa bolajonlar juda xursand bo'lishmoqda. Ko'rib turganingizdek, Surxondaryoda yangi yil bayramiga tayyorgarlik ishlari qizg'in pallaga kirgan. Bezatilgan yangi yil archasi atrofi ertayu kech yurtdoshlarimiz bilan gavjum bo'lyapti.